Assalomu alaykum. Men Buxorodan men bitta narsani sizga aytmoqchi edim. Siz to'g'ri yo'ldasiz. Xatcha Sulaymonova nomidagi bu sud-med ekspertiza, bu meni o'zim kasbim, men boshqacharog'i, men baholashda ishlayman, lekin ularni bergan hamma xulosalar ham to'g'ri emas. Hech qachon unga ishonmaslik kerak. Ana shu narsani inobatga oling. Ularni murosasiga chaqirdim, lekin ular xohlashmadi va xohlamagandan so'ng 6 oydan so'ng men keyin sudga murojaat qildim, otalik faktini belgilash bo'yicha. Ya'ni ularni o'sha amakim bilan o'tkazgan DNK'ni vaj qilib ko'rsatib sudga va kelgusida Shohjahon va Zohir Shohjo'rayev va yana singillarimiz bor va boshqalar deb ko'rsatganmiz. Ular bilan ham hammasi bilan shu ishga aloqador amakilarning o'g'illari hammasi bilan DNK gen ekspertizasini tayinlashlikni iltimos qilmoqchimiz sudyadan va shundan so'ng bu gaplar tugaydi va qonuniy men ukalarimga agar bu tomonlama islohni xohlashmayotgan bo'lsa, ya'ni yaxshilikcha kelishib, gaplashib, chiroyli, nima desam bo'ladi, mir bilan deydimi, smirim yashashlikni ular xohlamayotgan bo'lsa, demak men O'zbekiston fuqarosi sifatida qonuniy haqqimni, ya'ni otalikni belgilash faktini belgilashga haqliman deb o'ylayman. Va bu narsada eng asosiysi ko'pchilikda fikr bo'lyapti, meros talashyaptimi deb. Men meros talashayotgan joyim yo'q. Meni hamma narsam o'zimga yetarli. Menga meros kerak emas, hech narsa kerak emas. Men va'da beraman, mana hozir shu kameralarga qarab. Men ularga ham aytgan edim bu gapni. Xohlasanglar notarialni yozib beraman yoki va'da beraman. Menga sizlardan bir tiyin pul ham kerak emas, meros ham kerak emas, hech narsa kerak emas. Faqat onamni sha'nini oqlamoqchiman. Bo'ldi, xolos. Menga kerak emas aslida bu qo'shiqlar. Menga kerak emas aslida. Gap bu yerda qo'shiq haqida ketmayapti. Siz tushuning bu narsani. Mana onam haqida gap ketyapti. Onamning sha'ni, qadr qimmati haqida gap ketyapti. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Oxirgi oylar 200-lamachilikni, bezbetlikni yuqori saviyasini, yuqori cho'qqisini ko'ryapmiz-da. Bugungi kunda Botir Qodirov degan bir shaxs hammani bir chalg'ityapti-da. Va bunga sabablar bor. Mana oldindan eshitganingizdek, menga hali 13-may sanalarida birinchi qilgan videolarimda DNK va boshqa narsalarni yoritib berganimda, o'sha payt mana shu bir inson Buxorodan chiqib aytdiki, aka, hech qachon Xadicha Sulaymonova o'sha DNK markaziga ishonmanglar. Ular xohlaganicha yozib beradi deb. O'sha payt ham mana bu Botir Qodirov nomidagi bir kimsa gapirib berganida, men O'zbekiston qonunlariga ishonaman. Hammasi tugaydi, u bu deb bunday masalan xolabachchasi ham men bilan ko'p gaplashganda, uverini gapirashganda men o'sha bilganmanki, ha, bu yerda gap o'sha aniq. O'zbekiston tengdir O'zbekistonga deydi-ku. Bizda hamma narsani bunday cho'zib, xohlagancha chizib yozish mumkin-da va diqqat bilan e'tibor bersalaringiz, mana shu videoda ularni isbotini qilib beraman. Hozirgi kunda ayniqsa Botir Qodirovni xuddi o'ziga o'xshaganlar bu o'sha Sheljo'rayevning qo'shiqlarini matnini buzib aytayotgan bo'lsa va uning muxlislari o'ziga o'xshagan na bir musiqiy savodi bor, na bir musiqani tushunadi. Bu fonogramma aytsam farqi yo'q, zo'r aytadi, tamom. Vaholanki unaqada luboy odamni qo'shiqchi qilish mumkin. Shuning uchun bular DNK markazida boshidan shu narsalarni boshlaganidan o'sha bular bilgan. Qarangki, mana isboti. Bular 26-sentyabr sanasida allaqachon hali 20 kun o'tyapti, va lekin Halimjon Nurmatov va Botir Qodirovdek kimsalar darrov Sheljo'rayevning o'limidan keyin DNK markaziga chopishyapti. 20 kun o'tgan, hali bilmadim, yaralar bitmagan paytlar bular allaqachondir shoshib bir qilyapti. 26-sentyabrda qon topshirib, 3 kundan keyin mana qaranglar. 29-sentyabr kuni hech kim emas, aynan bo'lim mudiri bularga DNK xulosasini qilib beryapti 3 kun ichida. Keyin savol tug'iladi. Nega buncha bu shoshilinch va yana aynan bo'lim rahbari qilishi mumkin bu narsani? Bunday olib qarasangizga, bu yerda faktorlar ko'p-da. Birinchi faktori, balkim boshqalar bilmasligi uchun sekin-sekin o'zi tezda qilib beryapti. Vaholanki tablitsani qarasalaringizga, barcha markerlar bir-biriga to'g'ri kelyapti-da. Hayron qolasan. Amaki jiyanda bu darajada
bir-biriga mos narsalar, mana shu ko'rayotganingizdek, barcha nimalar bir-biriga mos tushyapti. Bu g'alati emasmi? Bunisi ham mayli. 3 kunda bu beryapgan xulosaga 94.38 beryapti. Amaki jiyanlikka. Va lekin bu yerda ham e'tibor bersa, mutaxassis fikri degan narsa bor. Aynan e'tiboringizni qaratyapman. Bu mutaxassis fikri. Ya'niki, yana qo'shtirnoq ichida olib qo'yishyapti. Ya'niki, o'sha qo'shtirnoq ichidagi mutaxassislarning bir fikri. Va bular shu darajada zo'r mutaxassiski, hatto Botirning muxlislari Alloh so'zini va boshqa narsani to'g'ri yoza olmaydigandek, bu mutaxassislar ham o'zini hatto nom familiyasini to'g'ri yoza olmaydi-da. Taqdirning taqozosi bilan, Alloh chevarligi bilan qaranglarki, bizni jamoa bir sirtli ravishda bir DNK ekspertizasini o'tkazdik va may oyida topshirilgan. Va o'sha yerda ko'rib turganingizdek, mana ko'ringlar. Voila, va o'sha men aytgandek, amakijanlikka 33% atrofida bular denga javobi chiqarib berishyapti. Mana shu familiyani eslab qolinglar. Mana shu amakijanlik. Bu aynan to'g'ri. Negaki men oldingi videoda tushuntirganimdek, mana yana bir marta ko'ringlar, qanaqa qilib примерно tushuntirdim. Yana bir marta denga haqida Nur Muhammad akaning farzandlari Sherali Jo'rayev va Halim Nurmatov agar DNK aka-ukagalikka topshirganda 50% dan chiqadi. Negaki Bahriniso opaniki ham 50% o'zini DNK qonun materiali bilan kirib kelgan ikkoviga. Agar qarindoshlar nikoh qilsa, begona DNK bo'lmasa, bolalar falaj, ya'niki invalid tug'iladi. Shuning uchun, masalan, taxminan Shohni desak, Shoh ham hozir Halim Nurmatov bilan taxminan amakisi bilan DNK topshirsa, 25-33% atrofidagi DNK material qoladi. Negaki bu yerda o'sha taxminan Shohning onalarining avlodidan shunday kirib keladi. Shunda o'sha yana begona DNK qo'shilganligi uchun DNK yana bo'linib ketadi. Negaki bu yerda o'sha 50 ga 50 qoluvdi amak. Bu yerda o'sha jiyanlikka shuning uchun bunday qaytib kelish kerak. Shuning uchun 25-33% da atrofida DNK qoladi, qarindoshchilik DNKsi. Mana shu ko'rganingizdek, aka-ukalar ham 50% dan DNK chiqadi va amakijanlikka u yana bo'linadi. Shuning uchun mana shu bizga aynan bir oy davomida qilib bergan mutaxassis fikri, mana shu Ahmedova to'g'ri javob bergan va to'g'ri javobni natijasini mana sizlar ayniqsa o'z ko'zlaringiz bilan ko'ryapsizlar. Ana endi keyinchalikka shunday bo'lyaptiki, guvohlik berayotgan davomida Halim Nurmatov aynan Zulxumor Qodirova bilan jinsiy aloqasi bo'lganligini ta'kidlaganligi uchun ota bolalikka DNK ga o'tkazilgan. Ana endi boshida Botir Qodirov shoshilinch ravishda og'zidan 94.38 mana bu ko'rayotgan o'sha bo'lim mudiri Normatov janoblari berib bo'luvdi 3 kun ichida. Shoshilishning sababi o'sha paytlar ham bular 22 oktyabrda birinchi arizani kirgizyapti. Nega bunday shoshilinch desa, meros 6 oydan keyin o'lgan odamdan oila a'zolariga o'tkaziladi, shaxsning o'lishidan keyin. Bu narsani tez qilishning sababi ham aynan tezroq sudyaviy protsesga kirsa, sudya janoblaridan priyon передача deydi-ku, mana bu meros masalasi o'lgan odamdan vorislarga o'tkazish tezlashadi. Shuning uchun bularning bir tezlashishning ham sababi shu bo'lgan. Va lekin 14-fevralda bular birinchi sudni yutqazib qo'yadi. Uni oldingi videolarimda ham aytdim. Xudo xohlasa, nasib bo'lsa o'sha qarorni ham men sizlarga ko'rsataman. Lekin davomida endi qaranglarki, bular birinchi sudni yutqazyapti. Ikkinchi sudga o'sha bular bundan-da zo'r tayyorgarlik ko'ryapti. Va o'sha bilishadiki, ha, DNK markazidagi bo'lim mudiri o'zimizniki. Bir marta o'sha bizga yordam berdi. Bizga kerakli amaki jiyan deb yozyapti. Vaholanki, mana ko'rayotganingizdek, bular hattoki obyekt nomer 1, obyekt nomer 2 kerak bo'lsa jiyan Halim Nurmatov bo'lib qolgan, amaki Botir Qodirov. Shunaqa ekspertlarga, mana shunaqa mutaxassislarga biz ishonishimiz kerakmi? O'sha paytdan bular shoshib, dasha sudga nima taqdim etyapti? Men bularni dunyo qarashiga, umuman chiqarayotgan videolarning sifatiga, aytilayotgan gaplariga, bu darajadagi tuhmat buxtonlarning saviyasiga qoyil qolmasdan ilojim yo'q. Endi davomiga ketdik. Bu yog'iga qarasak, keyin
sudya janoblari bularga ota bolalik va amaki jiyanlikka o'tishini tasdiqlayapti. Va bular aynan borib topshirishi kerak. Va bu yerda yanada ham Shohjahon Jo'rayev o'tishi kerak bo'lgan. Bu yerda ham juda katta savollar, ayniqsa sudya janoblari o'zlariga ham bor. Buni keyinroq yoritamiz. Hozir ne об этом deydi-ku. Savollar bor, jumboqli savollar bor. O'ylaymanki, ular yo hozir shu sud jarayoni davomida to'g'rilanadi va yoki inshaalloh ko'ramiz. Va lekin shu yerda bular nega aynan yana o'sha boshidan masalan shu Yulduz Usmonova katta gapirib ketyapti, boshqasi. Hali ko'ramiz kimning bolasi chiqadi deb. Bu aynan tuzoq. Va bu tuzoqligini isbotini mana bu ko'ryapsizlar. Bular xohlagancha chizib, xohlagancha yozyapti. Bitta o'zini familiyasi mana u yerda Ahmedova odam, bittasiga o'zini familiyasi Ahmedov deb zakljusheniya beraveryapti. Bularga farqi yo'q. Qisqa muddatda bitta odam o'zini familiyasi bittasida Ahmedov familiyasida, vaholanki Ahmedova amaki jiyanlikka 33% atrofida chiqarib beryapti. 2 oy o'tmasdan birinchidan chistolarni xato yozyapti, keyin yana xuddi shunaqa 96-16 vaholanki yarim yil oldin shu bitta ilmiy markaz yo DNK markazi 94-38 berayotdi. Qarib 2% dan o'sgan. Bilaman, go'shtning narxi oshgan, boshqa narx oshgan, lekin DNK nega oshgan? Yoki bu ham dollarning kursiga qaraydimi? Nimasiga qaraydi? Yo qancha ko'proq pul bersa har safar qo'shib berasizlarmi? Buni ma'nosi nima? Aytinglar qana. Qanaqa qilib sizlar xohlaganlaringizcha bir amaki jiyanlikka 33% vaholanki buni menga rus professorlari ham boshida aytuvdi-ki, amaki jiyanlikka bo'lsa shu 25-33% atrofida chiqishi kerak edi deydi. Va buni o'zlaringizlar tasdiqlab berdingizlar. Bizni o'zimizni eksperimentimizga sizlar to'g'ri javob berdingizlar. Vaholanki aynan familiyalar kerakli shov-shuvli delalarda sizlar shoshib aynan qarindoshchilikni amaki jiyanlik beryapsizlar. Bu yerda ham amaki jiyanlik berayotganligingizning sababi yagona hamma biladiki, Halim Jo'rayev, Sherali Jo'rayevning ukasi. Vaholanki men ham yaqinlargacha Ilhom Jo'rayevni mana shu voqealar boshlanmasdan Ilhom Jo'rayevni men ham Sherali Jo'rayevning ukasi deb bilganman. Keyin bilsamga bular qarindosh ekan. Xuddi shunaqa Halim Nurmatov aynan Sherali Jo'rayevning radnoy bir qorindan talashib tushgan ukasi deb tasdiqlab bera olasizlarmi? Kim buni tasdiqlab bera oladi? Dadasi, onasi o'tib ketgan, qolgan amakilari o'tib ketgan. Ha, opasi tirik, lekin u ham ayta oladimi 100% bu dadamning farzandi deb? Yo'q. Qanday buni tasdiqlab bera olasizlar? Buni imkoniyati yo'q. Shuning uchun sizlar o'sha ehtimollik darajasida yozyapsizlar-ku. Va bilmayman, agar sudya janoblari samoubiysa bo'lmasa, yaponcha tilida aytganda harakiri qilishni xohlamasa, men bilmayman qaysi metod bilan sudya janoblari otaligini sizlarga belgilab bera oladi. Da sizlar harakat qilyapsizlar. Endi bilmadim Botirjonning pullarigami, bo'y bastigami, nimasiga qarab turib, yo bir ikkita qo'shiq aytib beradimi sizlarga, unisini men bilmadim. Va lekin sizlar chiroyli harakat qilib, xohlagancha bir chiroyli sifralar yozib beryapsizlar-da. Men hayron qolyapman sizlarga. Ozgina bo'lsa ham sharm hayo kerak edi shekilli. Vaholanki sizlar agar o'ylayotgan bo'lsalaringizki, bu shunday o'tib ketadi, chuchvarini xom sanabsizlar deydi-ku. Yuridik tilda Botir, sen hech qachon Halimjon Nurmatov bilan Sherali Jo'rayev yuridik tilda hech qachon aka-ukaligingni hozirgi kunda, hozirgi holatda sen tasdiqlab bera olmaysan. Har xil xatti-harakatlaring bilan hech qaysi bir sudya yuridik tilda aynan Halim Jo'rayev bilan Sherali Jo'rayevni aka-ukaligini isbotini hozircha qilib berishini imkoniyatini o'zi yo'q. Toki aytib o'qib bera olmaydigan mana bu gaplaridan keyin men To'g'ri ayol bilan gaplashishni xohlamadim. Jillar jamoasi bizlarga juda ko'p foydali xizmatlar qilgan degandim-ku. Xuddi Erkin Komilov, Tohir O'rinboyev Botirning onasi o'yinchiligini isbotlab aytib bergandek va buni ham Halimjon Nurmatov o'zlari ham tasdiqlab berdi. Xuddi shunday Markaz TV va boshqa blogerlar ham ko'p tomonlama bizlarga yordam berishganda. Mana shu videosini ko'rgan bo'lsangiz, mana shu yerda o'zi hattoki obloshkada ham tan olyapti. Va Botir, bu yerga eslaringizmi? Amaki vachalarini DNKsi deyatuvdi-ku. Bular baribir bilardi, bu haqiqat va shuning uchun ularni ham olib kelganda, bu yerda mana bu chizmachi DNK markazidagi yordamchilar borligi uchun ularni ham olib keltirib, xohlagan natijani bular yozib bera olishardi. Shuning uchun Markaz TVdagi gaplarni e'tibor bersalaringiz, bu bor haqiqat. Shunaqa bo'lganki, endi taqdir taqozosi bilan Jo'rayevlar barchalari
mana shu ayol bilan xohlasak xohlamasak o'zlari tasdiqlab bergandek jinsiy aloqasi bo'lgan. Shuning uchun bular hozir Halim Jo'rayev amakijan deb chiqarib bergan narsa bu bilan aynan bu Sheril Jo'rayevning farzandi deb hech qanaqa qaror chiqarib bera olmaydi. Yo, qanday qilib buni sen tasdiqlab bera olasan, Botir? O'zing o'z tilchalaring bilan nima deyapsan? Sheril Jo'rayev meni otam emas deb tiriklik chog'ida aytyapsan. Yo'limiz o'xshashmi va boshqami? Bular yosh bolalar. Mendan 5 yosh, 6 yosh kichik bolalar. Menimcha. Men shu xonandani dadasini qo'shiqlarini to'ylarda aytaman. O'zbek san'ati uchun shu inson ustoz san'atkor deb bilaman. Juda katta ish qilgan, o'zbek san'ati uchun juda ham buyuk ish qilgan, buyuk san'atkor deb bilaman. Asosiy gap, asosiy nuqta. Siz O'rmadimsiz qanaqa mavzu yaratyapsiz? Yo'q, bu mavzu bor-ku. O'sha Botir Qodirov kashf qilingandan beri bu mavzu bor, lekin Botir Qodirov bu narsaga javob berdingiz, lekin javob bermagansiz. Men Botir Qodirovman. Mani otam Sherali Jo'rayev emas. Tiriklik chog'ida sen va masalan shu Shakal To'dang nega aynan bitta tirik Sheril Jo'rayevdan qo'rqdilaring? Nega o'sha payt hadding sig'madi, borib ariza kirgizib hozirgidek xuddi shunday Sheril Jo'rayevni o'sha payt dengiga chaqirish mumkin edi va o'sha payt aynan tiriklik chog'ida o'zingni nomingni, onangni nomini halollab, oqlab olishing mumkin edi. Sen va sening jamoang buni bilardilaringki, senlar o'sha payt buni qila olmasdilaring. Shuning uchun o'sha payt ham hozirgidek 1000 ta shoqol bitta bo'lsalaringiz ham bitta sherga teng kela olmasligingni bilarding. Hech qachon seni Sheril Jo'rayev tan olmagan va xuddi shunday Jo'rayevlarni barisi seni hech qachon tan olmagan. Buni sen juda yaxshi bilasan. Ma'lum kuchlar o'yin qilgan va o'sha ma'lum kuchlarga Halim Jo'rayev ozgina daxli borligini sen ham bilasan va nasib bo'lsa buni ham omma hozir ham ma'lum miqdor isbotini ko'rdi va nasib bo'lsa inshaalloh kelajakda albatta ko'radi. Shuning uchun bola, aql hushingni yig'ishtirib olgin. O'z qo'lchalaring bilan onang kimligini men emas, seni blogerlaring, sening guvohlaring hammasini chiqarib berishdi. Yo'inki, masalan, hozirgi Botir Qodirovning analizini o'tkazyapti. O'zlaricha birdaniga xohlagan sifralarni na masalan men, na bir sudyani o'zi tushunadi, na bir advokatlar. Bu uchun chetdan boshqa mutaxassislarni endi jalb etib, bu aynan to'g'ri yo noto'g'riligini isbotlashimiz kerak. Va lekin bu odam ham sirtli ravishda mana 31 avgust hali yetmadi, 31 avgust. Bugun ham mana 23 avgust hali. Bu deganiki eng kamida hali 8 kun bor degani. Lekin bu kishi o'sha kuni o'sha spektaklni o'tkazib, har xil narsalar qilyapti. Barcha joyda qo'pol narusheniylar. Va lekin deylik, yarim yil ichida bitta ilmiy markaz ikki xil pokazatelь bilan, bittasida 94.38, bittasiga 96 dan ko'p foiz chiqarib beryapti. Agar pokazatellarni to'g'ri solishtiradigan bo'lsa, qanaqa qilib yana foizlar o'zidan o'zi o'syapti? Yo yana keyingi safar topshirsaga undan da ko'p foiz chiqarib berasizlarmi? Bu qanday bo'ladi? Yo oxir oqibatda yana otalikni belgilab berasizlarmi? Hozir otalikni sizlar 0 qilyapsizlar va aynan amakijanlikni, foizini o'zlaringizga kerakli. Va ayniqsa bu yerda mana diqqatingizni e'tibor qarataman. Diqqat bilan o'qinglar. Birinchi ota avlod qarindosh deb yozilyapti. O'sha men tushuntirganimdek, DNK sizga ikki xil variantda o'tkaziladi. DNKni o'sha men aytgandek, DNKning vidi bor. Biri o'sha aynan amakijanlikka bo'lsa, o'sha foizi 25-33. Aka-ukalikka bo'lsa shu 50 atrofida. Agarda qarindoshlik bo'lsa agar, masalan, qarindoshlik taxmini deydi-ku, shu oldingi videolarimda ham aytdim-ki, sizlaringizda bo'lsa, deylik bir mana masalan Targovit sentrda pajarlar bo'lganda bir 10 kishi o'ldi. 10 ta kishini 10 ta qarindoshini topish kerak bo'lsa, kimnidir tog'asi bor, kimnidir amakisi, kimnidir svodniy brat deydi, masalan, ota bir, ona boshqa, har xil nimalarni topib berish kerak. Mana shu yerda mana shunaqa tablitsalar, jadvallar kerak bo'ladi. Shuning uchun bular ham o'sha aynan qarindosh deb chiqarib berib, o'zini zashita qilib luft qoldiryapti. Luft degani u yoqqa ham borsa bo'ladi, bu yoqqa ham borsa bo'ladi.
bular hozir chiqarib bergan mutaxassis fikri bu aynan amakijiyanlik emas. Aynan amakijiyanlikni mana birinchi galda umuman pul uchun qilgan, mana yana bir bor ko'ringlar, 33% da chiqarib bergan. Bu aynan amakijiyanlik. Mana bu 100% to'g'ri. Negaki aka-ukaga 50% bo'lganda amakijiyanni o'sha xohlasa xohlamas, yana bitta ayol, begona ayol kirganligidan foiz tushadi. Lekin bular hozir chiqarib berayotgan yana aynan qarindoshga ota ham kiradi. Aka, uka, tog'a, xola, amma hammasi kiraveradi. Shuning uchun bu yerda ham baribir luft. Bular amakijiyan emas. Yo'q, bu amakijiyan bo'lsa, kelinglar, barcha botir, barcha urug' aymog'ingni to'pla, barcha blogerlaringni to'pla. Bizlarga bitta bo'lmasa doверенность ber. Doверенность ber. Biz mana shu Rossiyada, mana Markaz TV o'zi kelsin, xohlagan bir denga sentrga olib borib topshiradi va menga ham o'sha sen va Alim aka bir xil biologik material topshirasanlar. Nima chiqsa o'sha chiqadi. O'sha narsani bularga topshiramiz. Одновременно hech qanaqa narusheniysiz olib kelamiz. Men ham seni vafodorlaycha Markaz TV u ham topshirsin. Keyin одновременно ochamiz. Nima chiqsa chiqdi. Agar sen o'zingga uveren bo'lsa, Hadicha Sulaymonova o'ziga uveren bo'lsa, kelinglar shu narsani qilaylik. Yo'q bo'lsa agar hozir mana bu sizlar berayotgan mana bu filkina gramata deydi-ku, bu o'zbekchasiga aytganda yig'ishtiringlar bunaqa qaram sho'rg'ularingni. Xohlagan narsani xohlagancha sizlar chizib beryapsizlar. Hech qachon Pachinyonni mana bu Ahmedova o'sha oddiy mutaxassis, o'sha nimada Janob Normatov esa o'sha bo'lim mudiri. Hech qachon bizlarda pastdagi o'zini boshlig'iga qarshi bora olmaydi. Nima qilish kerak? Bu tuzoqda va tuzoqqa kim olib kirib qo'ygan? Botir Qodirov janoblari tillarni bir qilish qilib, biz amakijiyan bo'lib mana shunday foizga chiqdik. Biz O'zbekiston qonunlariga ishonamiz deb. Mana shu O'zbekiston qonunlariga ishonamiz. Xudo xohlasa hammasi tugaydi. Yo boshidan bularni masalan Tolmasi farzandi yo Sherakani farzandi emas deb har xil fitna fasodni tarqatayotganligi sababi yo dengaga nega kela olmaydi? Dengaga kela olmasligining sababi aynan mana bu chizmachilar bor-ku, Janob Normatov, Janob Ahmedovalar bor-ku, bular sizlarga xohlagan narsasini chizib beradi. Mana sizlarga isbotini qilib berdik. Agarda yo'q, biz halol desalaringiz, halol o'ynaymiz. Mana aytgandek Botir Qodirov valadi zinoligini isbotlab bera olsalaringiz, yo Sherali Jo'rayev aytgandek, kelinglar, mana sizlarga shans. Botir Qodirov menga va Markaz TVga doверенность beradi, notarial doверенность beradi. Ikkovlari kerakli tarzda biologik materiallar topshiriladi va o'shanda ular amakijiyanmi, ota bolami? O'sha savollarni qo'yamiz DNK markazlarida. Xohlagan Rossiyadagi sentrga, u xohlaganiga boradi, men xohlaganiga. Bir-birimizdan kelishmasdan olib boramiz, shunday topshiramiz va xuddi shunday kelishmasdan одновременно o'sha paketlarni shunday ochamiz. Nima chiqsa chiqdi. Kelishgan bo'lsak, kelishdik. Va undan keyin agar sizlar aytgan narsa tasdiqlansa, keyin sizlar bemalol ha, Jo'rayevlar shuning uchun kelmadi deb aytsalaringiz bo'ladi. Ungacha yig'ishtiringlar bunaqa qaram sho'rg'ularingni. Sizlar boshidan umuman nohalol o'yinni olib boryapsizlar. Birinchi sudni yutqazganing esingda, Botir. Uni bilganingiz uchun seni komandangda juda rasvo opang bor va boshqa qora metodlar bilan ishlagan odamlar borligi uchun ham senlar mana bunaqa eng razil, eng pastkash ishlarni qilyapsizlar. Yana bir narsaga diqqat e'tiboringizni qaratmoqchiman. Biz yanada bularni tekshirish uchun 4-marotaba yana bitta biologik test topshiruvdik va bular o'zidan cho'chib shekilli, garchanki 8-iyundagi sud majlisida mana bu 33%likni amakijiyanlikni tasdig'ini kiritganligimiz uchun bular yanada shubhalanib 4-marotaba yana amakijiyanlikka berilayotganligini sabab balkim o'sha 4-berilayotgan DNK testga bular umuman foiz ham chiqarmasdan ekspert, mutaxassis faqat amakijiyanlikni tasdiqlab beryapti xolos. Bu ham bir katta jumboq. Bu masalada Adliya vazirligini bayonotini kutib qolamiz. Nega ularga tegishli bunaqa ilmiy markaz bunaqa xohlagancha chizib yozib beryapti odamlarga? Bu qonun doirasiga to'g'ri keladimi?
Botir aka 2008-yilgacha familiyangiz Jo'rayev bo'lgani va keyinchalik almashtirganingiz rostmi? Ha, rost. Mana bu eshitganingizdek Botir Qodirov o'zi aytyapti. Eshitganingizdek jurnalist savoliga o'zi to'g'ri javob beryapti. Darhaqiqat 2008-yil bu familiyasini o'zgartirgan. Shu bilan o'sha Adnakursniki ham yolg'on gapirganligini isboti bor va buni ham inshaalloh bu sudlar tugasa, buni ham isbotini qilib beramiz. Shuning uchun Botir, men bilmadim, sen sudda nimani tasdiqlab bera olmoqchisan. Ikkita rasmingni ham bittasida Shodmon Jo'rayev va bittasida Sherali Jo'rayev u paytda o'sha rasmning sifatidan ham bilishsa bo'ladi. Va kerak bo'lsa to'liqlik va yuzlaridagi to'liqlik bilan isbotlab bersa bo'ladi ki u paytdagi Sherali Jo'rayev ozg'in bo'lgan. Mana bu xuddi mana shu 1-2 yasharlik bola paytingdagi Sherali Jo'rayevning ozg'inligini ko'rgan va xuddi shunday Shohjahon Jo'rayevni ko'targanlarida ko'ryapsanmi, yuzlari o'sha bu ayollariga uylanib baxtli bo'lganligidan ancha semirib, yuzda e'tibor. U paytlarda Sherali Jo'rayev ozg'in bo'lgan. Barcha razilliklarni ichida yurganligi uchun aynan o'sha paytlarda juda ham ozg'in bo'lgan Sherali Jo'rayev. Isbotini ham ko'rdik. Shuning uchun bas qilgin. Sening soxta rasmlaring, soxta amallaring, barcha soxta tog'ang keldi-ku Dushanbedan Yakubi. U ham Qashqadaryodan ekanligini ko'rsatganman. Hech qaysi bir videoingda na ma'no, na mantiq bor. Kerak bo'lsa o'sha Mavluda Asalxo'jayevaning boshqasi bormi? Men ko'rganman, men eshitganman. Bular sudga dalil bo'la olmaydi. Aynan sen hech qaysi joyda onang bilan bitta tom ostida yashaganligini isbotlab bera olmading. Hattoki Xursanayani yana o'qigan bo'lsang-a, u ayolni ham g'arazli niyati borligi ma'lum. Nega? Negaki hali nikoh paytlari bo'lganda bu inson yashirincha o'sha oxirgi yil 1,5 yil razvod bermay turgan paytida bir qiz bolani asrab olgan. Buni ham Jo'rayev emasligini isbotlab berish juda ham oson. U odamga ham sen soxta va'dalar berganligi uchun u ayol ham Xudoning rahmi kelsin, bir aqlini yeb qo'ygan odam ekan. Va Allohga ming qatralar shukrki, aynan Sherali Jo'rayevdan shu inson Shohjahondek farzand ko'ra olmasligini Allohning o'zi xohlagan. Unisi Allohning o'zini irodasida. Va lekin hozir biz isbotini ko'rdikki, darhaqiqat baxtli oiladan Shohjahondek, Zohir Shohdek chiroyli farzandlar tug'ilib, elga chiroyli ovozi bilan, chiroyli san'ati bilan xizmat qila olishini biz ko'rdik. Shuning uchun yig'ishtir bu karam so'rvangni. Barcha hozir olib kirgan iltimosnoma vajing meros to'g'risidagi menga meros kerak emas deb tilingni bir qarish qilib ommaga aytib turib, vaholanki o'zing iltimosnomada sudyaga aytibsan va o'sha paytda mana shu birinchi sudda senga ajrim berilgan-ku, nega berilganki, u baribir sen tasdiqlab bera olmaysan. Barcha harakatlaring aynan merosligini hozirgi kunda, hozirgi soatda ko'pchilik o'sha bilib bo'ldi. Aqli hushingni yig'ishtirib olib, ko'zingni qisa olsang, ko'zingni qis. Bu olib kirgan da'vo arizang, bu hali da'vo ariza. Bu sen kiritgan iltimosnoma barcha meros haq-huquqlariga arest qo'ying, har xil xatti harakatlarga man qo'ying deganing bu o'ta pastkashlik. Bularga senlarning haqqing yo'q. Negaki sen hali otalikni belgilaganing yo'q. Bu sening da'voing xolos. Inshaalloh taala bor kuchimizni berib, sen pastkashlar aynan meros uchun shu narsa qilayotganligini isbotini ko'rib, seni burningni yer bilan yakson qilamiz. Xomtama bo'lma bola. Senga hech qachon otalik, hech qaysi bir aqli, farosati bor yurist qilib bera olmaydi. Shu aql hushingni yig'ishtirib olgin bola. Aql hushingni yig'ishtirib olgin. Bu narsalarni fitna yo'li bilan qila olaman deb, yo har xil teatr shoular tayyorlayman deb ommaga mazlum yasab va boshqa xatti harakatlaringni bas qil. Sening kuning bitgan. Shuning uchun tavba qilda, xatti harakating agar hadding sig'sa, borib Halim Jo'rayevdan kechirim so'rab, ikkoving ommaga chiqib, mana shu boshlagan kashangni yopib silliqlab qo'y. Yo'qsa o'zingga yomon bo'ladi. Bu O'zbekistonning rahbariyati hali bor. Ertaga ular so'zini aytganda senga yomon bo'lib qolmasin deyapman. Shuning uchun agar mard bo'lsang, o'sha DNK markazini ham tinch qo'y, boshqasini ham tinch qo'y, hammasini tan olsang, o'zingga yaxshi bo'ladi. Senga ona shani bir tiyinligini isbotlab berding.
Xohlasang buni hali boshqa videolarda men baribir isbotlab beraman. Hozircha esa ko'zingni qisib, damingni ol bola. Aziz muxlislar, barchalaringizdan duo qilishlaringizni so'rayman. Bilaman, millionlar qalbi og'rigan. Xudo xohlasa, nasib bo'lsa, hammasi chiroyli bo'ladi. Chiroyli duoda bo'linglar. Inshaalloh, mana shu Sherali Jo'rayev o'zlari tan olgan Shohjahon Jo'rayev va Zohirshoh Jo'rayevlar sizlarga hali bundan-da zo'r chiroyli xizmatlar qilib, qo'lidan kelgancha Sherali Jo'rayevning bayrog'ini baland ko'taradi. Omonlikda uchrashguncha assalomu alaykum va rahmatulloh.